Ey, boladan qo'lingizni oling. Oyijon, axir men. Qiz bola chaqaloqqa tug'mas ayol qo'lini tekkizib bo'lmaydi. Yana taqdiri sizni taqdiringizga o'xshab qolmasin. Chiqing xonadan. Qayerlarda yuribsiz a? Oyijon, ifordan kiyimlardan yuvgan chiqqandim. Sal qolsa qizingizdan ayrilib qolardingiz. Oyijon, aytyapman-ku, iforani kiyimchalarni 5 minutga yuvgani chiqqandim. Onamga ovozing ko'tarmasdan gaplash. Bor, chiq xonangga, bolangga qara. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Mana bu shumqadam xotining ukangni bolali bo'lganini ko'rolmayapti. Tushunmadim. Men pastda o'tirgan edim. Birdaniga tepadan bolani ovozi eshitildi. Yugurib.